2300 bin som. Anlaşma yazdım. Toşli 2300 bin som. Bu ne kadar bom ege? Bom iyi diyem. Joy diyem yok. Şu an iyiyle. Xullas bunda narxda umuman bo'lmagan videoni oxirigacha ko'ringlar. Hozir sizlarga rasmlarni ko'rsatdim. Hozir qo'yadigan yana bittami bitta kashfasini sizlarga juda ham katta arzonda qilib beraman. Xohlasa juma, shanba, yakshanba kunlari ulgurib qolinglar, lekin qaraylar. Juma, shanba, yakshanba kuni 3 kun. Ulgursanglar ulgurib olinglar. 36 razmer, 38, 40, 42 razmer, 44 razmergacha bor. 56 razmer, Rossiyskiyda. 54 razmerlar ba'zilaridan qolgan. Katta razmer kam qolganligi sababli skidga qo'ydim. Bunda ham 36 ning o'zi emas. 44, 42, 46 razmer aytaman, ichida 56 ham bor. Shundan boshlab viyazlaymiz. Oxirgacha. Oldin narxini aytaman sizlarga. 2300 ming so'm. Adashmadim. To'shlik 2300 ming so'm. Bunaqasi bo'lmagan. Bo'lmaydi ham, joyda ham yo'q. Ishoninglar. Tavar ko'rasizmi? Norka viyazlaning. Strijka. Sizlarga bitti ko'rib chiqaman. Ha shoshmanglar. Juma, shanba, yakshanba kuni. Viyazlining kalta ona xollarga katta razmer bor, lekin bulardan. Ulgursanglar olasizlar. Ertaga faqat juma payti bo'lib bo'lmaymiz. Qo'ya har kuni shu yerdamiz. Hozir ko'rsatganman dedim. Undan keyin esa men ko'rasizlar, kattaligi razmeri. 2300 ming so'mga yo'q, yo'q, umuman yo'q. Ishoninglar. Faqat sizlar uchun oke, skitga qo'ying, anchadan beri skitga qo'ymayapsiz narsalarni deganinglar uchun qo'yaman bu narsani. Skitga deganda astatga tavallan skitga qo'ymaymiz, yaqinda keyin tavar qo'yamiz, ko'rasizlar. Shoshmasdan ko'rasizlar videoni oxirigacha. Ko'rasizlarmi? Qizlarga ham bor xolisini. Ketdi, bu yog'i oxirigacha mana ketdi bu yog'i. Hammasi 2300 ming so'mdan. Yaxshi eshitolinglar. Bunaqasi bo'lmagan. Kelib olsanglar sizlarni foydalariga qoladigan narsa. Bir yil kiymishlar buni, ancha yil kelgan narsa. Yengilyapti, shunday gap-papga, o'tmetga, qanday jurnalga o'sha tashlab chiqib ketgan narsa. Kuniligiga ishoninglar, 110% yaraydi. Ranglarini ko'rasizlarmi? Sochning sochning ranglari bor. Yaqinda ham bitta ona xonimizga mana shundan qo'ydimiz yutoqalarni sovg'a qiluvdik. Ko'rgan bo'lsangiz. Kiyganda chiroyli turadi bu narsa juda ham. Ko'rasizlar? Nikrashinni yoqaliklarni ham taj shunaqa narxga qo'yib yubordim. Nima o'zim nima yubotmang. Seri 90 talik ham bor, 1 metrlik ham bor. Razmer 42 dan daji 52, 54 gacha ham bor shakli bundan ma'lumchalik. Chunki bu seri rangi mana. 4 ta yo 5 ta qolganmiz, ko'p qolmagan. Mana ichi qalinlar ham bor. Ichini ko'rasizlarmi? Qaringini. O'zi asl bu yog'ini ham kiyib yuborsangiz bo'ladi. Xullas, shoshilib ertalab soat 9 dan kechqurun soat 9 gacha ishlaymiz. Shuba sentriga kelasizlar, 3-chi dajga chiqasizlar. 3-chi dajga qanday chiqamiz? Lift bilan chiqasizlar, lift. 3-chi dajga chiqasizlar. Azmen talisler, kızlagamı, uzaylagamı, kim gibi olsayım, avrasılır. Sağ buluyorlar, sağ buluyorlar. Eğer adres kereye böyle diyen olsa, telefon kuruyla bul. Yok, lakata taşı veriyoruz, yok, çüntür veriyoruz. Sağ buluyorlar.